Viloyat prokuraturası, sudi va ichki ishlar boshqarmasi hamkorligida tizimli o'tkazib kelinayotgan tadbirlar sohadagi islohotlar, yangiliklar mazmun mohiyatini tushuntirish, hamkorlikdagi ishlar samaradorligini oshirishga qaratilganligi bilan ahamiyatli sanaladi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Hamkorlikdagi tadbirda viloyat sudining jinoyat ishi bo'yicha sudlov hay'ati a'zolari taklif etilgan holda prokuratura departamenti va ichki ishlar organlari tergovchilari hamda surishtiruvchilari ishtirok etdi. Seminarda mamlakatimizda inson huquq va manfaatlarini himoya qilish borasida olib borilayotgan islohotlar, bu borada huquqni muhofaza qilish idoralari oldida turgan vazifalar, kasb mas'uliyati, soha bilan bog'liq bilim va ko'nikmalarni mustahkamlash ilg'or tajribalarga tayanish borasida so'z bordi. Shuningdek, tadbir davomida tergovda yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar, xodimlarning nojo'ya xatti-harakatlari, sudlar tomonidan qo'shimcha tergov harakatlari va oqlov hukmini chiqarishga asos bo'layotgan holatlar tanqidiy muhokama qilindi. Huquqni qo'llash amaliyoti davomida yuzaga kelayotgan muammolarni bartaraf qilish yuzasidan doimiy ravishda o'quv seminar mashg'ulotlari o'tkazib kelinmoqda. Bugungi ayni masalada tashkil etilgan o'quv seminar mashg'ulotiga viloyat sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati sudyalari ishtirokida prokuratura tergovchilari, ichki ishlar va departamentning surishtiruvchi hamda tergovchilari taklif qilingan. Seminardan ko'zlangan asosiy maqsad sohada qonunchilikni qo'llashda bir xil amaliyotga erishdi, ijobiy natijalarga erishish va yo'q bo'lgan kamchiliklarni bartaraf etish. Yana bir jihat, hamkorlikdagi seminar davomida prezidentimiz tomonidan qabul qilingan tezkor qidiruv hamda tergov faoliyatida shaxsning huquq va erkinliklarini ishonchli himoya qilish kafolatlarini yanada kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonining mazmun-mohiyati haqida ma'lumot berildi. Mazkur farmonga asosan 2025-yilning 1-yanvaridan jinoyat ishlari bo'yicha tuman, shahar sudlarida tergov sudyasi lavozimi joriy etilayotgani va uning vazifalari xususida ham tushuntirildi. Aynan bugungi kunda dastlabki tergov paytida vujudga kelayotgan muammolar, ularning yechimi tizimli hal qilish bo'yicha bizga kerakli bilim va ko'nikmalar berilmoqda. Aynan dastlabki tergov paytida hozirda qonunchiligimizga o'zgartirish kiritilgan, ya'ni inson huquqlari, fuqarolarning huquq va majburiyatlari erkinliklarini ta'minlagan holda to'laqonli har tomonlama olib borish yuzasidan qo'shimcha ma'lumotlar berilmoqda. Aynan tergov protsessida va shunga o'xshagan jarayonlarda fuqarolarning huquqlarini to'laqonli ta'minlash bo'yicha qonun doirasida tushunchalar berilmoqda. Shu bilan birga soha bilan bog'liq yangiliklar mazmun mohiyati ham tushuntirilmoqda. Albatta, bu bizning faoliyatimizda ijobiy natijalarga asos bo'ladi. Provardada kutilgan natija ta'kidlanganidek, faoliyat bilan bog'liq amaliy ishlarni yangi bosqichga ko'tarish. Xotin-qizlar